Mani akam bor, mani bor tog'im, mani sahroyimni gullatgan bog'im, mani chin do'stim, mani o'rtog'im, mani yonimda u qiynalgan chog'im. Mani akam bor, mani bor tog'im, mani sahroyimni gullatgan bog'im, mani chin do'stim, mani o'rtog'im, mani yonimda u qiynalgan chog'im. Aka, sizga aytmagan so'zlarim bu mani, balki ko'zlaringizdan ketgan uyqularni o'rnini bosmaydi bilaman, lekin aytaman rahmatim boshimni egib. Sizga rahmat mani cho'nganingiz uchun, chakkanimda mani urganingiz uchun, olib chiqib muammolarimdan quchib, chiroyli tarbiya berganingiz uchun. Xohlayman yonimda doim bo'lishingizni, omadli kunlarimni ko'rishingizni, xursand bo'lib bir kun hammaga qarab mani ukam deb faxrlanishingizni. Sog'indim siz bilan o'tgan kunlarni, urushib talashib o'tgan yillarni. Aka bering yana kichkina kep qolgan sizni hidlaringiz bor o'sha kiyimlarni. Manga qara, bormisan, e? Sani ham ko'radigan kun bor ekan-u. Ishdan kelsam uxlayotgan bo'lasiz o'zingiz aka. Men ishga ketayotganimda sen uxlayotgan bo'lasan. Aka, bugun bitta shashlik qilib bermaysizmi? O, ketadi lekin. Bo'pti, ko'miri sen qizdirasan. Davay. Manga qara, baxki. O, Sen chekmayapsan? yo'q, ey aka. Bilasana, chaksang kaltiysan. Ha, ha, bilaman, bilaman aka. Bo'pti, harakatinglarni qilinglar. Aka, sizni yaxshi ko'raman. Manam.